Ayol kişi erkek kişini rashk qilishi mumkin mi? Erkek kişi onasining roziligisiz yana bir xotinga uylanishchi. Demek bu savol ikki qismdan iborat ekan. Birinchisi ayol kishining rashki to'g'risida. Albatta erkak ham, ayol ham rashk qilish degan bir voqelikka duchor bo'lishi bor. Erkak bo'lsin, ayol bo'lsin, rashkni chegarasi bor. Shariatda ko'rsatilgan tarzda insof bilan rashk qilish bu inson tabiatidan kelib chiqqan narsa. Lekin rashkni vasvasaga aylantirib yuborish, doimiy janjalga aylantirib yuborish, behuda tashvishga aylantirish ayol kishi yoki erkak kishi o'zining jufti halolini doimiy ravishda gumon ostiga olishi, doimiy ravishda o'rinsiz tergov qilishi bu albatta joiz emas, noto'g'ri narsa. Ammo rashk qilmaslik ham mumkin emas. Me'yorida, o'rnida, demak rashk qilish bu joiz bor bo'lgan narsa, buni to'g'ri tushunish kerak. Bizda ikkinchi holat, ya'ni salbiy holat, o'rinsiz rashk qilish bo'lgan bo'lmaganga turmush o'rtog'iga tuhmat qilish, uning har bir qadamini, har bir xatti-harakatini faqat buzuqlikdan iborat deb tushunish holatlari ko'proq takrorlanadi. Oiladagi urush janjallar, ko'pgina ko'ngilsiz holatlar aynan mana shu noo'rin haddidan oshgan rashk tufayli bo'layotganligi ko'pchilikka ma'lum. Shuning uchun bu ma'noni biz to'g'ri tushunishimiz kerak. O'rnida rashk qilish ayol kishilarga ham joiz, mumkin narsa, lekin o'rinsiz, behuda o'zini ham, o'zgalarni ham qiynalishiga sabab bo'ladigan rashklardan, vasvasalardan yiroq bo'lish lozim. Xo'p, erkak kishi onasining roziligisiz yana bir xotinga uylanishi mumkinmi degan savol. Bu savol turli siyg'alarda hozirgi kunda ko'p takrorlanadigan bo'lib qolgan. Odamlar erkak kishini ikkinchi xotinga uylanishi to'g'risida turli savollarni berishadi. Mana shu bu savol shulardan bitta ko'rinishi. Onasining roziligisiz uylansa bo'ladimi, yo'qmi? Ko'proq birinchi xotinning roziligisiz uylansa bo'ladimi, yo'qmi kabi savollar bor. Lekin bu savollar faqatgina bo'ladimi, yo'qmi ma'nosida beriladigan savol. Buning hikmati, buning maqsadi, bundan ko'zlangan natija ma'nosida hech qanday tushuncha ham, savol ham yo'q. Erkaklar nima qilib bo'lsa ham joiz bo'ladi degan javobni olib, bemalol ikkinchi xotinga uylanish niyatida so'rashadi. Ayollar esa uni aksi ma'nosida so'rashadi. Lekin aslida mana shu narsani bo'lish bo'lmasligi, bo'lsa shariatda hukmi qandoq ekanligi ma'nolarini so'rash mutlaqo odat tusiga kirgani yo'q, chunki unga amal qilishni niyat qilayotgan odamlarning o'zi yo'q. Hozirgi kundagi voqeligimizdan kelib chiqadigan bo'lsak, bu ma'noda erkaklar shariatning ahkomlariga amal qilishdan yiroqdir va ko'pincha ayollar zulmga qolayotgan holatini uchratamiz. Onasining roziligi bilanmi, avvalgi xotinining roziligi bilanmi, yana kimningdir roziligi bilanmi uylansa bo'ladimi, yo'qmi degan savolni bergan bor, bermagan bor, lekin uylanib olib shariat ko'rsatganini qilmasdan, ikki xotin orasida adolat o'rnatmasdan, keyingisiga yurib ketib, avvalgi oilani butunlay tashlab, avvalgi xotinni butunlay unutib, bolachaqadan xabar olmay qo'yish holatlari nihoyatda ko'p. Mana bu narsalarga e'tibor berishlik lozim bo'ladi. Xo'p, nikohni qaysi holda sodir bo'lishi, qaysi holda to'g'ri bo'lishi to'g'risida shariatimizni o'zining ko'rsatmalari bor. Ana unda onaning roziligi shart qilib qo'yilmagan bir holat. Lekin shariatimizdagi
asosiy, demak nasihat, pand ma'nosidagi aytiladigan gaplar, ulamolarimizning doimiy ravishda ta'kidlaydigan gaplari, ota-onasi bor kishilar shariat doirasidagi ruxsat berilgan narsalarni ham ana shunga o'xshash narsalarni ota-onasining roziligi bilan qilganligi o'ziga foyda ekanligi takror ta'kidlanadi. Chunki ota-ona katta hayotiy tajribaga ega shaxslar sifatida bolasiga doimiy ravishda yaxshilikni ravo ko'radigan shaxslar sifatida o'z farzandiga, jigar go'shasiga albatta foydali maslahat berishadi. Zarardan ularni chetlanishi uchun harakat qilishadi. Ana shu ma'noda har bir narsada ota-onaning roziligini olib harakat qilish farzandlik burchi, odobi hisoblanadi. Ulamolarimizni mana shunaqa savollarga javob berish paytida tushuntirish uchun aytadigan gaplaridan biri shuki, bunday savollarga javob berishda fatvo tarafi bo'ladi va taqvo tarafi bo'ladi. Fatvo tarafi bo'ladi. Shariatda ko'rsatilgan degan qat'iy bir qonunga o'xshash gapni aytiladi. Taqvo tarafida esa hamma narsa go'zal bo'lishi, ko'pchilikning roziligi bilan chiroyli chiqadigan bir yo'lni topish bu taqvo tarafi bo'ladi. Ana shu ma'noda, demak, erkak kishi yana bir xotinga uylanishi uchun onasining roziligini olishi taqvo jihatidan lozim bo'ladi, garchi patvo jihatidan lozim bo'lmasa ham. Lekin bu quruq javobni aytish bilan birga biz nasihat qilar edikki, har bir erkak bu narsada juda ehtiyot bo'lishi, Allohdan qo'rqishi, ayollarga zulm bo'lishini, farzandlarga zulm bo'lishini oldini olishi lozim va lobuddir.